Mana eng kichkina klientimiz shunaqa bo'ladi va nima mashina olganligini hozir ko'rasizlar. Идеальном состоянии X6 F16 kuzovida mashinamiz bor edi sotuvda. Bugun eng kichkina klientimiz mashinani olib chiqib ketyapti. Akbar aka, aytmasangiz bir ikkita gap bo'lmaydi bizaga, akajon. Qanday sog' bo'lsin, Alloh rozi bo'lsin. Alloh hammamizga xayrli qilsin. Bu kichkinamizni ertaga mana tug'ilgan kuni edi. Xudo xohlasa, mana shunga hadya bo'lyapti inshaalloh. Bundan ham kattalarini haydab yurish nasib Xudo qilsin xohlasa. kelajakda. Xudo xohlasa. Hammanglarga tavsiya qilamiz Dubai avtosalonini. Rahmat. Biladi aka, mana qarang, 1 yoshli atigi chaqaloq уже tanlovni biladi aka. Европейский brend Nimani tanlash tanlashni biladi kerak. bular. Aka, bizdan rozimisiz? Rozimiz. Alloh rozi xayrli bo'lsin. qilsin. Alloh xayrli qilsin. Judayam zo'r mashina, judayam oldingi egasi ham zo'r odam bo'lgan, ham zo'r qo'liga sotyapmiz deb o'ylayapman aka. Tabriklayman. Xayrli bo'lsin. Xayrli bo'lsin. Alloh barakasini bersin. Xudo xohlasa, kelinglar, sizlarga ham hal qilib beramiz. I dream of.